Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan bugun men Hardmida Quest Gaming do'stlar. Sizlar bilan bugun biza FC Mobile o'yinimizda bir qancha paketlarni ochib, yaxshiroq o'yinchilar ushlashga harakat qilamiz. Qani bo'lmasam ketdi do'stlar. Birinchi bo'lib biz 12,000 olmosimiz bor bizni. Shularga endi open pack qilamiz do'stlar. Hozir aynan qaysi paklarni ochishimizni sizlarga aytib o'taman. To'xtanglar. Qanday pak bo'ldi? Yo, uni ochmayman. Qaysi futbolchilar bu? What? Bu tushunmadim. Mayli, yaxshi futbolchilar bor ekan. Lekin biz qaysi birlaridan ochsak ekan? 3000lik, 7,500lik ochamiz do'stlar. Mayli, go. 3000likdan boshlaymiz do'stlar. Yangi kelgan sezondan boshladik do'stlar. Kim tushar ekan? Go, ketdi do'stlar. Malli yurdi menimcha. Qani bo'lmasam go do'stlar, go. Kim yaxshiroq futbolchi iltimos. Yaxshi. Dominik Szoboszlai. 110 Dominik Szoboszlai. Do'stlar yomon emas, mayli endi 110 bo'lsa ham, bu qanday pak sizlarga aytsam? Kimlar yaxshiroq o'yinchilar bor ekan do'stlar? Juda ham ko'p emas, lekin Vera lekin har pak ham yomon emas do'stlar, shuning uchun 7500 tlik go do'stlar. 217 endi necha bo'lib ketar ekan yoki 270 60 ga kimni beradi? Qanchalik o'yinchi beradi deyshim. Development. Odegaard menimcha, Odegaard do'stlar. Arsenal 113 Odegaard do'stlar. Yaxshi, hammasi zo'r do'stlar. Men nima qilsam ekan? De Bruyne o'rniga Odegaard qo'ysammi yoki shartga bersammi? Ligadan xabar. Qanday xabar? Bitta level oshibdi, mayli olib qo'yamiz. Do'stlar, mayli Odegaardni shartga beraveramiz. Hozirchalik kerak emas bizga. Nimaga desangiz, nima desam? Hozir 113 lar ham normal, lekin telada detaylis shuni ko'rib oling. Yo'q, shart emas do'stlar. Va chiqib hozir shartga beramiz va yana 5000 talik ham ochib ko'ramiz do'stlar. Kimlarni shartga beramiz? Biz albatta buni berib yuboramiz. 210 ta shart. Hozir oxirida hammasini hisoblaymiz do'stlar. To'xtanglar. Umumiy shartlarimiz nechta ekan? Bilib olaylik. Shart emas, bularni tegmaymiz, короче. Bu extra time'ga kirib biz 5000 talik ochib ko'ramiz do'stlar. Bu va bu futbolchimizni berib yuboramiz. Qolganlari tursin. 9 ni ham berib yuborsam ekan. Inteli ochamiz, yaxshi. Bo'ldi do'stlar, davayte. Endi 5000 talik ochib ko'ramiz do'stlar. Tezroq faqat. Tezkorlik bilan 1000 ta olmosimiz qoldi bizni. Yangicha nimalar ham Star Scottga kirib ketibman, mayli. Hozir chiqamiz. Chiqish kerak bu yerdan. Menga kerak. Mana shu bizga kerak hozir. Endi pasroqqa mayli. Birinchi bo'lib 1000 talik go. Birinchi nima emas, 1000 taligimiz bo'ldi. Boshqa ochmaymiz. 5000 talik ochish kerak. Va kerakmi kim bo'lsa ham ko'p tusharyapti bo'lmas. Mana bu do'stlar. Go 5000 talik. Iltimos ko'proq shart.
iltimos. 150 ta shart do'stlar. Voy, bu qanaqa omad. 150 ta shart do'stlar. Wow do'stlar, уже yaxshi omad keldi extra time'dan. Ikkinchi paketimiz va necha shart? Nima qilsam ekan? 3500 talikdan olsam yoki menga hozir shart kerak do'stlar. Shuning uchun 30 ta shart olib qo'yamiz. Do'stlar, qanaqa omad keldi bizga. Voy, 180 ta shart уже bor bizada do'stlar. Voy, 180 ta do'stlar. Endi bu yerdan shartlarni berib yuboramiz. 230 ta shart beramizmi? Da. Berib yuboramiz do'stlar. Bizda shuningdek nechta shart? 637 ta shart do'stlar. Endi hozir biz bitta futbolchimizni kuchaytiramiz. Ya'ni bu bizga o'tgan videoda tushgan, videoda emas, o'zim 10 talik extra time ochganimda 100 avvalgi eventda tushgan o'yinchini kuchaytiramiz hozir do'stlar. Go. 116 kuchaytirib oldik. Skill points'ni defender albatta va endi chiqib nima qilamiz hozir ko'rsataman do'stlar. Biza bitta o'yin o'ynasak, FK Championga chiqib olamiz do'stlar. Shuning uchun go do'stlar, vosatdan o'ynaymiz. Bir martagina o'ynasak tamom. O'tamiz menimcha. FC bo'ldi. Realni qo'yishni bir boshqacharoq bo'ldi do'stlar. Mayli do'stlar, muhimi biz 150 ta shart do'stlar. Qanaqasi bu? Voy do'stlar, umuman kutmagan ish bo'ldi hozir. Endi esa yutishimiz mumkin ekan. My Chains bu sarg'i, bu mana shu mening raqibim. Men esa yashiladim va o'yin tarkibi qanaqa ekan? Minutiga 116. Do'stlar, yutishimiz kerak do'stlar. Hozir. Pas. Kevel, zarba va gol. Aldimiz. Tepamiz, gol. Keveldan uzoqdan zarba. Passiz. Yaxshi. Gol urmasa lekin. Gol. Yaxshi, gol. Gol. Yaxshi do'stlar. Gol yaxshi. Mayli do'stlar, hech qanday bo'lmaymiz. 5-5. O'tish kerak albatta. O'tmasak bo'lmaydi. Gol do'stlar, yaxshi. Mayli do'stlar, yutkazib qo'ydik. Va endi yana bir bor o'ynaymiz. 2 marta o'ynaydigan, mayli to'p. Juventus Prime bilan tushamiz. Mayli. FK Championga chiqishimiz kerak nima bo'lsa ham. Nima
desa endi. Yaxshi ekan, masa. O, va 117 ga qarshi 117 do'stlar. Assalomu alaykum. Ahvolchata. Baresi, barakan, mayli. Go. Mashtam tepamiz dude. Menimcha. Shirima yaxshi. Yaxshi. Kerak do'stlar, ajoyib o'yin bo'ldi va biz bu o'yinda g'alaba qozondik. Yaxshi o'yin bo'ldi do'stlar. Menga juda ham yoqqan o'yin mana shu bo'ldi. Ketma-ket gollarni ko'rdik. Hozir keyingi satakimizni ham boshladik. Uje hozir bizga raqib tanlamoqda. Va ismi nimagadir juda ham cho'ziq ism ekan. Endi mayli, hozir nimagadir 118 ekan tarkibi, shunga o'xshabotdi. Menimcha shunaqa bo'lsa kerak yoki 117 mi? 118, 117. Endi yutish kerak do'stlar, endi yutmasak. Jenko orqadan tepish bo'yicha. Qaysi harakat edi? Shtrafnoy. Gol yaxshi. Ichkarida hech kim yo'q, shuning uchun tepib olamiz. Gol. Menimcha chempionga chiqdi. Chiqqanga o'xshamaydi. Hozir bilib olamiz do'stlar. Bulik yoki kerak gol. O 9-6 bo'lganda ham g'alaba bizniki. G'alaba bizniki. FK chempion bizni qarshi ol. Va tomosha qilinglar. Obunachilar. Nimaga qotib qoldi? Mana nominatsiya va FK chempion.
chiqishi zo'r do'stlar. Endi esa mayli, kimdir tushdi. Yangi o'yinchilardan Braziliya, Nottingham Forest, Murillo okamiz. Bu pakni ham ochib qo'yamiz. Endi do'stlar, bugungi videomiz shundan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr do'stlar.